26-sentyabr, o'rtoqlar, yana 14 ga 3635 lik стропила mizdan ketyapti, o'rtoqlar. 14 ga, o'rtoqlar, 14 14 lik стропила mizni 44 dona qilib berganmiz, 130 ming so'mdan qilib berganmiz donasini. 14 lik стропила mizdan, o'rtoqlar, sifat чёткий стропила larimiz. Mana shu bugun o'ziga mana 120, 150 ta sotilyapti. Mana bu чисто mana 5,5 lik грейка larimizdan qilib berdik, o'rtoqlar. Mana qo'shliga грейка qilib berdik, 36 72 metr, 8600 so'mdan chiqyapti metri. Keyin mana bu дюймовка lar слип tagiga kesib berdik. Дюймовка larimiz 42,5 ming so'mdan chiqyapti donasi. Ideal zavod дюймовка dan kesilgan слип tagiga. Российский дюймовка lar слип larimiz 22 mingdan chiqyapti metri. Keyin mana обычный рейка mizdan qilib berdik, чисто beshlik рейка mizdan, oltitalik bog'langan, umuman singan chirigan degan narsa qo'shilmagan. Bular 8000 so'mdan chiqyapti metri, o'rtoqlar. Mana ketadi. Qaysi qishloqqa ketadi parda bu? Ha? Quchchi qishlog'iga ketadi, o'rtoqlar. Mana sifatlari zo'r, kelaverasizlar. Manzil Qashqadaryo, Shahrisabz, Chorshanba. Стропила o'zlarini ko'rishlaringiz mumkin, o'rtoqlar. Mana свеж kelgan стропила, mana yaqin 2 kun bo'ldi tushgan свеж стропила, o'zi qolmadi, o'rtoqlar. Mana рейка larimiz, keyin ko'rasizlar. Manzil Qashqadaryo, Shahrisabz, Chorshanba. Ha, parda olib ketyaptilar. Parda bu мощный, мощный kelib ketaverapti parda.